méconnaissance pour passer un outil nouveau pour mes chers amis. Ça sera très intéressant parce que le thème d'aujourd'hui est plus populaire entre les apprenants du français. Barcha bilimdonlar yana bir bor salom deb qolamiz. Bugun ham siz bilan ajoyib va qiziqarli bo'lgan bir mavzuni o'tib yoritib, uni o'rganib olamiz. Aujourd'hui, nous allons passer un thème très intéressant qui est très populaire, qui est plus populaire entre les apprenants du français. Chaque personne doit faire quelque chose, doit s'occuper à n'importe quelles affaires. Bugun biz fransuz tili o'rganuvchilar orasida juda ham qiziqarli va mashhur bo'lgan mavzulardan biri kasblar mavzusini o'tamiz. Insonning qilgan ishi va yumushiga ko'ra kasblarni turlarga bo'lib ajratib, ularni nomlab chiqish mumkin. Demak, siz o'zingizni tanishtirganda yoki biror bir kishini qilayotgan ishiga ko'ra uni kasbini atashda fransuz tilida kasblarning nomlanishini bilishingiz juda ham muhim hisoblanadi. Bugun siz bilan aynan shu kasblarning nomlanishini o'rganib, birga kasbimizni aytib chiqamiz. Je suis professeur. C'est ma profession. C'est-à-dire les professions. Le thème d'aujourd'hui est les professions. Men o'qituvchiman, bu mening kasbim. Demak, bugungi mavzuimiz les professions, ya'ni kasblar. Biz hozir sizdan birma-bir eng kerakli bo'lgan va eng ko'p uchraydigan kasblarni o'rganib chiqamiz. Aujourd'hui, il existe dans notre tableau la liste des dizaines de professions que nous pouvons voir dans la vie, que nous pouvons voir dans la vie actuelle, que nous pouvons utiliser beaucoup de fois dans notre communication. Je suis, tu es, il est, elle est. Ce sont les verbes conjugués, c'est-à-dire c'est le verbe conjugué être pour présenter sa profession, c'est-à-dire la première personne au singulier, je suis. Deuxième personne au singulier, tu es. Troisième personne, il est, elle est. Elles sont aussi en singulier pour présenter la profession. Oui, il y a d'abord être féminin, brunchars, vaikin, chuchinchars, brilliktege, slangian, formularn, aldik, ularbuzge, kaslarbuz, naïtu, chuchujun, kolkilaria, va ingeriti, bulgian. Taqdimot uchun o'zimizni kasbimizni taqdim qilib aytishimiz uchun kerak bo'ladigan fe'l hisoblanadi. Boshlaymiz. Men hozir je suis professeur de bêtise demadim, ya'ni etr fe'liga ishora qildim va o'zimning sizlarga berayotgan darsimdan kelib chiqib o'zimni o'qituvchi deb atadim. Xuddi shu zaylda biz barcha kasblarni atab chiqishimiz mumkin. Peintre, peintresse. Bu rassom degani. Je suis peintre, tu es peintre, il est peintre, elle est peintresse. Nima yana elle yaxshi ishlatgan bo'lsa, bu yerda peintresse qiz bola, ya'ni rassom qizlarga nisbatan ishlatiladi. Peintre, peintresse. Je suis peintre, tu es peintre, il est peintre, elle est peintresse. Je suis peintresse de saint-sain bola agar siz qiz bola bo'lsangiz. Homme d'affaires, homme d'affaires. Bu tadbirkor degan ma'noni bildiradi. Ya'ni xalqaro tilda aytadigan bo'lsak, biznesmen, biznes bilan, tadbirkorlik faoliyati bilan shug'ullanuvchi kishilar uchun homme d'affaires. Je suis homme d'affaires. Tu es homme d'affaires. Il est homme d'affaires. Elle est homme d'affaires. Bu yerda fonetik bog'lanish mavjud. Ya'ni suis so'zi, ya'ni tushlangan er formasi s harfi bilan tugagani uchun mana bu h, bu o'qilmaydigan h turi hisoblanadi. Bu yerda s va o harflari bir-biriga ulanib ketadi. Bu fonetik jihat hisoblanadi. Homme d'affaires, tadbirkor. Bu yerda homme kishi, ya'ni erkak, d'affaires esa yumush. Yumushli kishi degan ma'noni bildiradi. Je suis homme d'affaires, tu es homme d'affaires, il est homme d'affaires, elle est homme d'affaires. Lekin elga biz homme d'affaires-ni qo'sha olmaymiz, chunki uni homme so'zi erkaklarga ishlatiladi. Elle est femme d'affaires deb aytamiz. Ya'ni bu yerda homme erkak bo'lsa, unga misol tariqasida ayol kishini biz elle est femme d'affaires deb aytamiz. Femme ayol kishi degan ma'noni bildiradi. Keyingi kasbimiz informaticien. Informaticien. Ya'ni bu axborot texnologiyalari sohasida faoliyat yurituvchi informatik xodimlarga nisbatan ishlatiladi. Je suis informaticien. Bu yerda ham fonetik bog'lanish s va i harflari bir
de nom. Je suis informaticien. Tu es informaticien. Il est informaticien. Elle est informaticien. Bricoleur. Bricoleur. Yani bu şu tadıken anlamında der. Bu kez bilgiler stajcilik ve gradyonlikler şovlanmışlar. Je suis bricoleur. Tu es bricoleur. Il est bricoleur. Aynen, kopunca erkek kişiler bu kesimden şovlanmışlar. Çünkü bunun erkek türdeki otlar bu dedi. Erkek türdeki otlar türkümünce kırdı. Baytaşımız bilmeler bu kursaklar. Chanteur. Chanteur. Bu qo'shiqchi, san'atkor kasbi hisoblanib, qo'shiq aytuvchi insonlarga nisbatan, ya'ni erkaklarga chanteur so'zini ishlatamiz. Agar san'atkorimiz, qo'shiqchimiz ayol kishi bo'lsa, chanteuse, chanteuse. Je suis chanteuse, je suis chanteur. Tu es chanteur, tu es chanteuse. Il est chanteur, elle est chanteuse. Keyingi kasbimiz musicien. Musicien. O, ya'ni musiqachi, musiqachi ovoz asboblarini chalish bilan yoki musiqa ilmi bilan shug'ullanuvchi insonlarga musiqachi, ya'ni musicien deb aytamiz. Je suis musicien, tu es musicien, il est musicien, elle est musicien. Policier. Policier so'zi xuddi siz topganingizdek militsiya xodimi, ya'ni harbiy xodim hisoblanadi. Policier so'zi aynan polis, xalqaro politsiya so'zidan kelib chiqqan hisoblanadi. Bizda militsiya xodimi sifatida qo'llaniladigan so'z. Policier. Je suis policier. Tu es policier. Il est policier. Yoki elle est policier. Infirmière. Infirmière. Bu hamshira degan ma'noni bildiradi. Hamshira. Je suis infirmière. Tu es infirmière. Elle est infirmière. Je suis infirmière. Tu es infirmière. Elle est infirmière. Coiffeur, coiffeur. Bu soch turmaklovchi inson, ya'ni sartarosh yoki soch turmaklovchi kishi hisoblanadi. Agar o'g'il bolalarimiz bu kasb bilan shug'ullanadigan bo'lsa, unga coiffeur deb qo'llaymiz. Qiz bolalariga esa, ayollarga esa coiffeuse, coiffeuse. Bu yerda mana bu ö, u, r birligi, ya'ni qo'shimchasi tushib qolib, o'rniga bunisi qo'llaniladi. Coiffeuse, coiffeuse. Keyingi kasbimiz medsan. Bu yerda bu shifokor degan ma'noni bildiradi. Ya'ni medsan. Je suis medsan. Tu es medsan. Il est medsan. Elle est medsan. Je suis medsan. Tu es medsan. Il est medsan. Elle est medsan. Ya'ni bu shifokor degan ma'noni davolovchi shaxs hisoblanadi. Keyingi kasbimiz jurnalist. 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 Je suis journaliste. Tu es journaliste. Il est journaliste, elle est journaliste. Ya'ni bu jurnalist xodim, ya'ni jurnalistika bilan shug'ullanuvchi muxbir xodim deb ataladi. Jurist. Jurist, ya'ni bu yurist, adliya ishlari yoki yuridik masalalar bo'yicha biz murojaat qiladigan insonlarni yurist deb ataymiz. Jurist. Je suis juriste. Tu es juriste. Il est juriste. Elle est juriste. Écrivain. Écrivain. Bu yozuvchi degan ma'noni bildiradi. Écrivain. Écrivain. Je suis écrivain. Tu es écrivain. Il est écrivain. Elle est écrivain. Keyingi kasbimiz couturière. Couturière. Bu so'z yana bir mashhur xalqaro so'zlardan biri, moda olamiga bog'liq bo'lgan so'z couture, ya'ni couture so'zidan kelib chiqqan. Couture so'zi moda olamida, ya'ni qo'llaniladigan eng ko'p so'z hisoblangan uchun bilib olishimiz mumkinki, couturier bu tikuvchi degan ma'noni bildiradi. Couturier. Je suis couturier. Tu es couturier. Il est couturier. Elle est couturier. Keyingi kasbimiz jardinier. Jardinier. Je suis jardinier. Tu es jardinier. Il est jardinier. Elle est jardinier. Bu yerda jardin, ya'ni bog' so'zidan olingan bo'lib, jardin esa bog'bon degan ma'noni bildiradi. Chauffeur. Chauffeur. Je suis chauffeur. Tu es chauffeur. Il est chauffeur. Elle est chauffeur. Chauffeur esa bu rus tilidagi shofyor so'zi bor. Rus tilidagi bu so'z fransuz tilidan kirib kelgan. Shu maqsadda biz bilib olishimiz mumkinki, chauffeur haydovchi degan ma'noni bildiradi. Je suis chauffeur. Tu es chauffeur. Il est chauffeur. Elle est chauffeur. Keyingi so'nggi kasb
Pilot, pilot. Mirë që po sos, dhe më qënë në qëllik, pigjone, më në qëllik, më bëllë më i dhjënë, sos, sot për më se kjerek, bu, a e në shu, os më ndegje, të jemë në kanë atë uqë më qënare, jeni, sa më lëtë bashkë kanë më qënare ke, të jemë të jemë të herë. Donc, on va apprendre les mots, les terminaisons des mots pour présenter notre profession. Nous devons encore composer un dialogue en utilisant notre mot appris et poser des questions pour savoir la profession de notre camarade de communication. Donc, c'est voilà dire, c'est la construction du dialogue pour, sur le thème la profession est un verbe très nécessaire pour notre thème et quelques formes de présentation de la profession. Hoş, mana biz sözlərini öyrəndik. Demək, dialoq tuzuşunu başlaşmamız kerak. Dialoq tuzuşumuz üçün bizə kəsbini soruş və kəsb haqqında məlumatlar veriş üçün formalarını bilməyimiz kerak bo'ladi. Biz savol-cavab tariqasida başlayıb, bunun kerakli bo'ladigan fe'llar və başqa-başqa mənzur formalarını öyrənib çıxışını başlayırıq. Quel est ta profession? Sizin kəsbiniz nədir? Quel est ta profession? Je suis professeur. Bien, ortuçuma. Je travaille comme professeur. Bien, ortuçu bolu işeyma. Comme bir yerde goya, travail bir yerde. Notanı şeye ki sözümüz bölgen için. İşlemek, yani ben işleyman, diye bana ne bakırdı. Ve je suis professeur, biz ayeti bakırdığımız değil. Bien, ortuçuma diye bana bakırdı. Quelle est ta profession? Je suis professeur. Je travaille comme professeur. Demak, bu yerda biz travail fe'lini oldik. Bu travailler, ya'ni infinitiv formada travailler deb ataladi. Bu fe'limiz bevosita ishlash jarayoni bilan bog'liq bo'lgani uchun, uning tarjimasi ham ishlamoq bo'lgani uchun bizning kasbimizga aloqasi bor. Bu birinchi guruh fe'li hisoblanadi. Donc, le verbe travailler est un verbe du premier groupe avec sa terminaison er. O, er deb nomlanuvchi qo'shimcha nomlangan fe'limiz birinchi guruh to'g'ri fe'llar sarasiga kiradi. Bu fe'limiz mana bu tarzda tuzlanib, buni hozir ko'rib chiqamiz va mana shu o, er bilan tugallanadigan barcha fe'llarimizni ham xuddi shu tarzda ishlab chiqa olishimiz mumkin, faqatgina ayni fe'lidan tashqari. Je travaille. Je travaille. Tu travailles. Tu travailles. Il travaille. Elle travaille. Il travaille, elle travaille. Nous travaillons, nous travaillons. Vous travaillez, vous travaillez. Il travaille, elle travaille. Filamızın tuzlab oldik, uning fonetik va qo'shimchalarini o'qilishi bo'yicha jihatlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Je travaille, mana bu o qo'shimchasi o'qilmaydi. Tu travailles esa o s qo'shimchasi o'qilmaydi. Talaffuzda bu faqat yozuvda bilinadi. Lekin talaffuzda bilinmaydi. Il travail, elle travaille. Bu yerda ham o qo'shimchasi o'qilmaydi. Nous travaillons. Nous travaillons. Bu yerda o l s qo'shimchasi olinadi va o'qilmaydi. Vous travaillez. O z qo'shimchalari olinadi, lekin o'qilmaydi. Mana bu il eldagi travaildagi o l t qo'shimchasi har doim yozuvda yoziladi, lekin talaffuzda travail deb o'qiladi. Demak, je travaille, tu travailles, il travaille, elle travaille. Nous travaillons, vous travaillez, il travaille, elle travaille. Mana shu birinchi shaxs fe'lining barcha birinchi shaxsdagi er bilan tugallanadigan fe'llar uchun tuzilgan qo'shimchalarning formasi hisoblanadi. Biz buni travail misolida, ya'ni ishlamoq fe'li misolida ko'rib chiqdik. Bu bizni kasbimizni aytish va qaysi kasbda ishlashimizni aytish jarayonida qo'llanadigan eng kerakli bo'lgan fe'l hisoblanadi. Où travaille-t-il? Bu, yana bir dialog uchun boshqacha savol formasi. Où travaille-t-il? Où degani bu yerda qayerda degan ma'noni bildiradi. Où travaille-t-il? Ya'ni travail. Ular qayerda ishlaydilar? Ular qayerda ishlaydilar? Où travaille-t-il? Il travaille à Tashkent. Il travaille à Tashkent. Ular Tashkentda ishlaydilar. Je suis deb o'zimizning kasbimizni aytishimiz mumkin. Je travaille comme deb yana bir kasbimizni aytishimiz mumkin. Oxirida dialogimiz, suhbatimiz so'ngida c'est ma profession. Je suis professeur, je travaille comme professeur, c'est ma profession.
travaille à Tachkent. C'est le point final pour nous, pour cette fois, mes chers amis. Je vais vous dire à bientôt et au revoir. Bugün giderse onu sana hayat özel günü giyip de sizlerle konuşmayacağım ve hayal edip bakmak.